Opam qandaysiz? Uchrashuvga chiqasan, biror deydi. Qani, bir uchrashuvga chiqib ko'raychi, qanaqa qizlaringlar bor. Well, look who's finally here. Opa? Don't worry, I don't Opa, bite. bu skelet-ku bu, ey. The jaws Voy on the coffee skelet. break. Endi opa meni qiltiriqqina bola ekan deb bilan unaqa skeletni olib kelib qo'ymaydi-ku, to'g'rimi, singlim? To'g'rimi? To'ppa to'g'rimi? Uzr, meni tipim emas, siz sekin go'rga borib yotib olishingiz kerak. Nima, siz bir yildan beri ro'za tutyapsizmi? Uzr, men tipim emas ekansiz. Well, it was fun while it Sal bunday lasted. Et bir bashara, et pet, u bir tana pana bo'lsa yaxshi edi-da, men skeletga qanday qilib uylanaman men, to'g'rimi? Uzr, singlim, xafa bo'lmang, a? Baxtingiz topasiz. Ha, uch Lack of excitement. Don't worry, I can fix that. Let's get started. Singilcha, Give me uzr. something good to start. How about we got a vodka? Ichaman deysizmi? Aroq ichasizmi? Hozirda, mana hozirda bitta aroq. Shep, o opa, bitta aroq, bitta aroq, bitta aroq mana unga. O ana keldi. O ana, men sizga o'zim tayyorlab beraman-da. O'zim sizga ta. Yomonsiz siz ham, qitta qitta yomon ekansiz siz ham, ipilos. Ha, chekaman deydi. Tur, yo'qol. Tur, yo'qol. Yo'qol, keyingi opa, keyingisini chaqiring. Bu ichadigan, chekadigan bo'lsa, mana bu apti basharalarni qaranglar, ey. Baqa chichib ketgan-ku betingizga, singlim. Shunaqa qilib meni yonimga uchrashuvga chiqyapsizmi siz? Keling, singlim. Okay, stream, we're live. O'ziga katta baho beraveradiganlardan siz, ha? Nima qilyapsiz, qani telefonchani? My phone. Nechi siz stream qilyapsizmi? Yana telefon olib oldimi bu? Necha kishi ko'ryapti? Qayerdan bilaman men necha kishi? Rosa like bosyapti. What a play. Absolute legenda deyapti. Men tanib qolishibdi, chat, men tanib qolishibdi. Roro bilan o'tirganingizga his qilyapsizmi? Okay, now get me most. Mana u nima endi? Mana u nima? Choose a content. Content! Hot. My skin is going to peel. Voy, chachingiz yonar ekan. Uzr, singlim, uzr. Keyingisi. Zo'r, formangiz, anaqa bir shakl, shamoyil o'ta go'zal ravishda-da. Ну, а так, uzr, singlim, bunaqa qiladigan bo'lsangiz, men hayolim jiddiy g'alatiroq bo'lib ketib qolyapti-da. Ro'za Ramazon oyida meni bunaqa qilmanglar-da. Keyingisi. I'll go to the sauna alone. You Voy. lost so much. Qaytib kelolmaysizmi? Opa, qayting, men xato qildim. Nomeringizni bering. Ey, singlim. Ey! Meeting. Ha, maylida. Omad kishiga bir marta beriladi deydi-ku. Champagne. Xush kelibsiz. Blend in. Kameraga olish shartmi hozir? I've Chachingiz been qani? waiting. Chach qani? Chach o'stirasizmi? Chach o'sadimi ish qilib keyinchalikka? Maylimi, endi ochkingizni yechsangiz, bir apti basharangizni This is ko'rsak. fractal optics. Mathematically, you won't be able to finish it. You're on the first few layers now. The most interesting part begins on the 100th. I wouldn't recommend continuing. The last one who made it Nechta ochkingiz bor sizni? Mana buni ko'ryapsizmi? Yo'qoling, ey, yo'qoling, next please. Menga odam kerak. Bunaqa terminator kerak emas. Mana bu yerga body kamerasi ham bor ekan, ko'ryapsizmi? Men nima qilib gaplashaman bu bilan, ey? Ey, bir oddiygina, bir soddagina bola bo'lsam, bu kamera ko'tarib yuradigan kalni nima qilaman men gaplashib, opa? Yo'qotinglar, ey, next please. Uzr. compromised. Uzrasiz, biz taqdirimiz emas ekan. O'ta taqdirimiz emas ekan. Endi figurangizga o'ta gap yo'q, lekin nima qilay? Nima ham qilardimmi? Sachingizni o'stirib keyin gaplashamiz. Endi pul topmasak bo'lmaydi-yu, biz ham pul topmasak bo'lmaydi. Endi shunday klient istab ko'chaga chiqdik-da biz ham. Endi tirikchilikda aybi yo'q, nima ham derdik. Ye, Neandertal? Unga bunda. Kim? Oh, bunga. Unga bunda. Брат, dardingizni bergan shifosini ham bersin, unga bunga punga punga qilmang. Mana mashina mana, ey, qo'limga yomon tegdi, haromi. Yomon tegdi. Jim ket, uxla, unga punganga seni ya. Ah, O, mana mashinani olayotganda sen bir so'm qo'shib qo'ymagansan menga sen. Ey. Tek ket bo'ldi, jim ket, uka, jim ket. O, puli bor ekan. oh. Unga. Unga. Uka, og'zingga nima tiqib olding? Selfless. O, anavini chaynash kerak. Nemischa gapiryaptimi? Og'zingdagini olib gapir. Mana, endi gapir, uka. Mana. Endi gapir. Ha, jim. Ha, qo'shiq aytayotgan ekan bu. Men bunga chidayman. Jim ketaman. Chidayman bunga. Bo'pti, xo'p. Oh, great. Talking to your ear again. Jim ket, aka, pulim beryapman deb лобовой I'll gapni take over gapiraman the deb. radio. Aka, ja aytolmayapti, mana muzikalarimiz bor, mana. Eshityapsizmi buni? Eshityapsizmi? Yeah. Do'stlar, bir dilbari joni jahonim bor mening, orazi gul qomati sarvi ravonim bor mening. Hayotingiz davomida siqilmagansizda siz, aka, bunaqa qo'shiqlarni eshitib shunaqa siqilish kerak. Eshitayman uni, vochak. Kelib qoldi, kelib qoldi. Mana shu ekanmi? E, rahmat, ey, birinchi marta odam olib keldim meni. Took forever. E, rahmat. Bo'ldi, muzikani o'chir. Yaxshi o'g'li birinchisi.